Shu turishi $200. Ha, adashmadingiz, $200. O'zbekiston bo'ylab доставка miz tekin. Borgandan keyin to'lov qilsanglar ham bo'ladi. Karta orqali. Farqi yo'q. S22 modeli, balonlari ham juda ham katta, to'rtta motorlik bo'ladi. Balonlar rezin, amortizatorlari ham bor, mana ko'rib turibsizlar. Juda ham chiroyli. Salonlari ham keng, mana ko'rib turibsizlar. Keng. Buni eng qizig'i, ratsiyasi ham bor, mana. Bemalol gapirib, probka bo'lgan vaqtlarga yo'lni ochib, tezroq ketsanglar bo'ladi. Bunisi ham $200. Eng qizig'i, 209 mototsiklimiz. Bu kattasi, bahaybati. Bu ham yetib borgandan keyin to'lov qilsalar ham bo'ladi. $200 atiga 2 400 000 so'm bilan hozirgi kunda. Xudo xohlasa, telefon qilinglar, chiroyli qilib ranglaridan tanlaysizlar. Ko'ngillaringga yoqqanday qilib yetkazib beramiz, sog' bo'lasizlar.